Jo'natishdan oldin bitta ham o'zimizni распаковка video, ham nimasi bormi, defekti bormi, yo'qmi, ko'rish uchun hammasini ochib распаковка qilaman. Mana shunaqa chiroyli. Oyoqda judayam chiroyli turadi. Ikki taraflama ochiladi, oyog'iga bemalol kiygazib ketaverasiz. Mana bunda 21-размер ga to'g'ri keladi deb qo'yibdi. Endi har обувь da har xil, birlari маломерка, birlari большие мерка. Mana shunaqa, sifatiga gap yo'q. Kursga yozilmoqchi bo'lganlar, заказ qilmoqchi bo'lganlar Telegramdan yozamiz. Iltimos, telefon qilmang. Iloji boricha Telegramda yozsangiz, to'liq ma'lumotlarni yuboraman. Telefon qilib narsa so'raganingiz bilan, man kanalimda уже 1400 dan oshiq postlar qo'yilgan. Именно siz nima so'rayotganingizni man bilmayman. O'shaning uchun Telegramdan именно nima so'ramoqchisiz, nima заказ qilmoqchisiz yoki